menga bu dugonam yurist bo'ladi. Yurist haqidami? Marhamat qilib joyiga kelib oling. Shuncha ayollarni bir joyga yig'ib din haqida noto'g'ri ma'lumot tarqatishga sizning haqqingiz yo'q. O'tiring joyingizga. Agar iloji bo'lsa nima? Bu narsani iloji bo'lsa yo'q. Bu avvalambor bu narsani gapirmagan bo'lardim, lekin Alloh taolo har birimizga alohida umr beradi va bu mas'uliyatdan, ya'ni meni Instagramda podpисчиklarim 2.300 dan oshiq va bu yerda shuncha ayollar yig'ilgani munosabati bilan bu narsaga shunchaki bir musulmon sifatida qarshi shunchaki qarab tura olmayman. Birinchidan, avvalambor ismim Sharifah Feruza Normatova va men ayni damda 36 yoshdaman. Shu kungacha Alloh taolodan nima so'ragan bo'lsam, ortig'i bilan bergan va hech qanaqa orzular xaritasidan foydalanmaganman. Va aytishim kerakki, 35 yoshimda men haj amalini musulmonlar uchun farz bo'lgan 5 ta farz ichidan eng mukammalini, eng qiyinini turmushga chiqmagan holatimda ota-onam bilan birgalikda amalga oshirdim. Buni hattoki umr davomida uncha insonlar amalga oshira olmaydi va bilasiz, doim professional psixologlardan tashqari boshqa psixologlarga Instagramda ham boshqa joyda ham qarshi bo'lib kelganman. Agar bunday niyatlar, bunaqa nima deydi, maqsadlaringiz bo'lsa, iloji bo'lsa boshqa joyda amalga oshiring. Va bugun banki aslida bu banki Mir banki deb hisoblanadi. Sizlarga ibrat tariqasida mashinasida, mana shu joy uchun bitta hikoyani sizlarga aytib o'taman. Bir olimlar bo'lgan ekan, rahmat katta. Olimlar bo'lgan ekan. Men hozir bu yerda vedущийman, to'g'ri sizni tadbiringiz. Men bu yerga vedущий sifatida, boshlovchi sifatida taklif etilganman. Aynan qonunda kelib qoling, nechanchi modda edi? Diniy ma'lumot tarqatishga hech kimning haqqi yo'q. Va o'ylaymanki, bunaqa ma'lumotlarni boshqa joyda tarqatsangiz to'g'ri bo'ladi. Ayollarni ongini zaharlashga yoki hali tasdiqlanmagan, hujjatlanmagan ma'lumotlar bilan bunaqa zaharlashga hech kimning haqqi yo'q deb o'ylayman. Faqat Allohga ishoning. Biz uchun berilgan namoz bor, ibodatlar bor. Allohdan to'g'ri so'rang. Xohlagan joyingizda mana shu yerda o'tirib ham so'rang. Albatta amalga oshadi. Agar niyatlar to'g'ri bo'lsa, jiddiy bo'lsa. Albatta ota-onangiz hayot bo'lsalar, ulardan so'rang. Ulardan duolar so'rang. Ularning duolari yashil tezlikda ibodat bo'ladi. Biz uchun berilgan tahajjudlar bor, namozlar bor. O'ylaymanki, ortiqcha narsalarga hojat yo'q. Albatta shu yerda xizmatimni, vazifamni tugataman. Hammamizdan Alloh taolo rozi bo'lsin. Bundan buyon nima gaplar gapirasiz, bemalol gapiravering. Men bo'lmagan davralarda bemalol xohlagan gapingizni gapiravering. Ishonib menga shu tadbirni topshirganingiz uchun kattakon rahmat. O'zimga vazifamni bajardim. Hammamizdan Alloh taolo rozi bo'lsin va hech qachon shaytonning la'nini, har xil fitnalarga ishonmasdan to'g'ri yo'limizda hayotimizni chiroyli yashashga nasib etsin, xotimamizni go'zal qilsin, oxiratda savol javoblarimizni yengil qilsin va bizga jannatlarni nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi.